Nasıl chiroyli ko'rinib turadi u? Вообще krutoy. Hozir biz Azbek aka bilan maslahat qilib, oshxona yuravermaylik ha deb go'sht olyapmiz. Biqin olayotgandik. No degan muammo qiynayapti ikkalamiz ham. Aziz aka ham, men ham buni pishirishni bilmaymiz. Sho'rva qilamiz. Sho'rva qilib qo'yamiz osongina. Shunday qozonga suvni quyamizda, qopqog'ini yopib qo'yamiz. Qaynab pishib qolaveradi. O'sha kungi kazino supermarketidamiz. Eslaringizda bo'lsa, uni bir dona yogurtga 200 ming 300 ming ekan deb arzon qilib chiqib ketgandim birinchi kuni kelib. O'sha yerdamiz Azbek aka bilan hozir paketga qilganini ko'rdik. Endi nima oshqozonni tikib qo'ya olmaymiz-ku. Bari nimadir yeyish kerak. O'shaning uchun kelib, chiroyli qilib produktlarni qilib chiqib ketyapmiz. Unchalik katta emas. Mana viza kartamiz bilan to'lov qilyapmiz. Mana bu yerda 11.600 frank. Taxminan $80 bo'pti. Bizni oddiygina kichkinagina salafanchamiz. Bo'ldi. Aha. Ketdik mana. Biz Azbek aka bilan aka-uka bo'lib qoldik endi. Billa bozorlik qilib, billa aylanib, taqa bo'lsa billa borib 2-3 kundan beri aka-uka bo'lib qoldik endi. Bir yaxshi ro'zg'or bo'lib akalardan ekan.